Barchaga assalomu alaykum, qadrdonlar, parranda sevuvchilar. Mana shu цесарка jo'jalarimiz sotiladi. Manzilimiz Andijonda. 12 ta viloyat bo'ylab доставка larimiz bor. Так, цесарка larimiz hozirda 1 oylikdan o'tdi va kattaroqlari ham bor, 1,5 oyliklari oralarida. 13-14 dona kattalari bor. Mana bu bir dona kattasi 2 oylik. Qolgani 1,5 oylik, 1 oylik. Narxlari 1 oyliklari 45 ming so'mdan, 1,5 oyliklari 50 ming so'mdan. Доставка xizmatlarimiz bor. Albatta kelishilgan holatda. Soni 40 donadan ortiqroq. Mana bu yerda esa 8 kunliklari bor. Soni 28 dona. Bularimiz narxi 35 ming so'mdan. Kimgadir kerak bo'lib qiziqayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Soni ozgina o'zi, ko'p emas. Hammaga ko'rishguncha.